Assalomu alaykum. Qalays? Assalomu alaykum, qalays? Mashinangiz zo'r ekan. Nima ish qilasiz? Model emasmisiz? Yo'q, model emasman. Sal qoldi deysizga. Nima ish qilasiz? Blog yurg'izaman. Blog yurg'izasiz? Ko'rmagan ekanman. Endi ko'rasiz. Rekomendatsiyadami? Ha, shunaqa. Yangi boshladingizmi? Da, yaqinda boshladim. Boshidan qancha qo'yasiz? Mashinani 1 yil oldin 37 mingga olgan. Nima bizneslaringiz bormi boshqa? Ham ikkita bizneslarim bor. Nima biznes? Shu yerdan daromad kam-kam kelib turadi. Kam-kam xoram, hamisha xoram. Ha, ular sekret. A, sekret, Victoria Secret. Modellarga o'xshaysiz lekin bor, bo'yingiz necha? 1.80. Mandan uzunlam. Voy, vashi. Men nima bular? Byudjet beramiz. Chorsdan olmaganmiz? O'rizordan? Yo'q, tilla bular. Tilla. Nech pul? Bular qayerda komplekt 1.5 ming. 1.5 ming. Oxirgi marta o'zingizga nech pul sarfladingiz chiroyingiz uchun? 7 ming. 7 ming? 7 ming nima qildingiz? Viner qildim tushimni. Viner? Tushingizga. Men bitta 100 dollarga pulimni qo'ya olmayman tushimga. Instagramingiz nima? Ziziofika. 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 Ofkila. Rahmat. Akkauntlarni pastga qo'yib qo'ysin. Ketdi. Kofi mofi. Rahmat sizga. Olib berasizmi? Olib beraman, yuring. Mana jentralarni qaranglar, bonkalari bor, antennalar bilan. Assalomu alaykum. Bu yoqqa o'tdi. Qalaysiz, oke? Rahmat, yaxshimisiz? Mashinangiz zo'r ekan, yamishni. Nima ish qilasiz? To'xting, chi. Oke, o'tirlaringiz boshlaydi qozilar bo'ldi. Biz nomer bonkalar bilan. Tadbirkormi? Tadbirkormisiz? Quruvchiman. Quruvchisiz. Dom quraman, sotaman. Nech pul oke oylik daromad? Yetyapti. 200 milliard so'm bilan boshlaganman. Mana shu chiqaryapti. Ya, ya. Mashina o'zingizga yoqadigan 3 ta eng yoqqan mashinalaringiz. Mashinam o'zimda Li L9im bor. Nu, ata geliklar ham yoqadi, taxo ham yoqadi. Xudo xolisi, boyib ketsa shu mashina olamiz. Skromni jentrada yuribsiz. Skrom bo'ladi, ishlarni bitirishi jentra zo'r bizga. Bizani imini mentalitetimizga ham Toshkentimizga ham. Haqiqatan. Soatga ko'zim tushdi, ko'zim qamashdi. Soat kimda yaqinlashtiroying? Panarga bo'lgan submarin, tursa bir 15 ming 16 ming tursa kerak. Sekin 15 ming 16 ming deb qo'yapti. Bitta jentra chap qo'lda ekan-da. Jentra bilan ikkita bo'ldi. Ikkita jentra. Oke. Nima deysiz, yoshligiga maslahat bering. Mashinaga qora jentrada bez nomer yurish uchun nima qilish kerak? Yo'q, qonuniy yuringlar, unaqa yurmanglar. Bu prosta yangi mashina edi. Hali bankalar nimaga qo'yiladi? Wi-Fi. Wi-Fi u, Wi-Fi. Jiyanim bor, qiziqadi, mashinaga bankalar qo'yib Wi-Fi qo'yishgan. Mana qiziqam bankalarga. Ya bo'ldi, boshqa bankalarga. Bitta bank qo'ydirib beramiz uni sizlarga. Rahmat, oke. Sog' bo'ling. Xo'p. Bizga nasib qilsa jentrada yurish. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Ishlamayman. O'qiysizmi? Da, Moskvada. Moskvada? Da. Nima? Nima fakultet? Biznes. Biznes. Soqqa-soqqada. Biznes hazbi keladi. Biznes ledi bo'lmoqchimiz. O'zi biznes lediman da. Nima bizneslaringiz bor? Это мимо, секрет. Я продаю людей и бананы. Шучу, не бананы. Там салат не шпиль тратит? Это подарка. А мне шпиль? Подарок. Примерно не шпиль? Не знаю. Кымат, Олег? Шнаха. Пул бахт об келеда му? Бахт, бахт от деликта. Трушки шмагаз? Йог. Легендар не савал. Трумыш ортога из? Комбагал басям? Ты урасыми, окей, харисми пулиги? Все девушки меркантильные в какой-то степени, просто узана предела больше кире, поэтому да. Что я хочу узги машины? Урус, БМВ, Ламборджини, Авентадор. Нарсо ола сизу, мисалчи магазин кириб. Нархига қарайсизми унда? Вой, мамнинг экан. А? Йок. Қарамайсиз. Пул вообще ко'p. Узунга ja unchalik emas. Энди нима есам, егим келса, ошани оламан. Алхамдулиллах. А, гумма береш келганмиз? Да, да. С мясом вообще топ, зор. Jaylar ekan o'zlar. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Mana mashinani qaranglar. Assalomu alaykum. Oke, qalaysiz? Yana sizmi? Mashinangiz zo'r ekan. Nima ish qilasiz? Ikkinchisiniki, oke. Rostda? Seryozmi? Ekan, ko'chaga aylanib chiqdim. Keneyi ham ko'p ekan-da. Oke, o'zi birinchi olgan intervyuyingizdan keyin ko'rgan odam Alfonso bor. Ish qilasiz, oke? Rahmat, oke. Bitta boy qiziga uylanganman. Deyanlar. Mana 4 yashib bersam bo'ldi. Rostda? Ha. Rostdan emasmi-da? Yo'q, hazillikda, oke. Hozir ko'pchilik o'zi gap qo'yaryapti. Siz rost so'rashdi lekin, oke? Yo'q. Ha. Men tushunganlar tushundi hazilligini, men ham tushundim uni. Qalaysiz, oke? Rahmat, oke. Boshqa zo'r lekin.
Qatdan u yana oke. Ishlayapmiz, oke. Yaxshi bo'lyapti, biznes bo'lmi demak. Alloh beryapti, Allohning izini bilan olib qaydayapmiz. Rahmat. Mazza qilib, oke, nima gap qilasiz? Charchamasdan, do'stlar. Shopirlarimi? Shopirlar. Sizlarga nasi so'rasiz, oke? Ya, yo'q, berib yuboring nomerimni. Oke, rahmat kattakon. Rahmat, sog' bo'linglar, oke. Ichidagi mashinani nech pul turadi, oke? Mashina padarka bo'lgan, oke? Padarka. Ha. Ikkinchidan. Nima bo'ldi, oke? Rahmat.